Assalomu alaykum, akalar. Sizlarga yana bitta ma'lumot aytib o'tib ketmoqchiman. G'ishtlarni mana shunaqa standart to'rtburchak, chiroyli, sifatligi boradi sizlarga. Mana bunaqa burchagiga tushib ketgan g'ishtlarda mana shunaqa qilib olib tashlanib, sifatlisi yuklanadi, akalar. Sizlar bu g'ishtlarni sifatidan umuman xijolat bo'lmasanglar bo'ladi. Mana yuklanish jarayoni, mana tushirib tashlanyapti. Shu ma'lumot o'rnida aytib ketaylik deb video qilyapman. Mana ko'raverasizlar. Uchko'prik atrofiga 450 so'mdan shunaqa sifatli g'ishtlarimizni yetkazib olib boramiz. Bu yerda Yangiqo'rg'on, Dang'ara atroflariga kelishilinadi. Sizlar bilan Samosval Uz. Ekran pastida nomer qoldiramiz, telefon qilaverasizlar, akalar.